Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy 21 dekabr kuni AQShga bir kunlik tashrif bilan keldi. Bu uning Rossiya agressiyasi boshlangandan beri ilk xorijiy safari. Uydagi uchrashuvda AQSh prezidenti Joe Biden Zelenskiyga Rossiya bilan tinchlik muzokaralari vaqtini belgilashda erkin harakatlanish imkoni berilishini aytdi. Agar jang maydonida Zelenskiy g'alaba qozonsa va muzokara olib borishga tayyor bo'lsa, u Rossiya bilan muzokaralarda ham muvaffaqiyat qozonishi mumkin deb hisoblanmoqda. AQSh prezidenti Ukrainaning mudofaa qobiliyatini, ayniqsa havo mudofasini kuchaytirishda davom ettiriladi deb va'da bergan. Shuning uchun ham Ukrainani patriotizmi bilan ta'minlash, shuningdek Ukrainalik harbiylarni undan to'g'ri foydalanishga o'qitishni ta'minlash niyatdamiz degan Biden. Zelenskiy o'z navbatda Ukraina-Amerika munosabatlarida yangi bosqich boshlanganini aytib, jangovar harakatlar bilan bog'liq qiyinchiliklar fonida ikki mamlakat haqiqiy ittifoqchi va hamkorga aylandi dedi. Zelenskiyga ko'ra Rossiya bilan adolatli sulh Ukraina suvereniteti va hududiy yaxlitligi bo'yicha murosaga kelishni anglatmaydi va Rossiya tomonidan tovon to'lash qoidalarini o'z ichiga olish kerak. Zelenskiy uchrashuv davomida AQSh prezidentiga Ukrainalik askarlardan birining medalini topshirdi. That is one. Yes, that is from him and I have the list. He wrote the list. Yes. I didn't read, Mr. President. I don't read. It's not my, it's in Ukrainian language, but here the translation. It's from him. And his name is, I have his name, I can contact him? Yes, yes. Bayden bilan uchrashuvdan so'ng AQSh Kongressi qo'shma yig'ilishida nutq so'zlagan Ukraina prezidenti o'z mamlakati hech qachon Rossiyaga taslim bo'lmasligiga va'da berdi. Barcha qiyinchiliklar va mayus ssenariylarga qaramay, Ukraina qulagani yo'q. Ukraina tirik. Biz butun dunyo ongi uchun kurashda Rossiyani mag'lub etdik degan Zelenskiy. Shuningdek Zelenskiy AQShni qo'llab-quvvatlashdan to'xtamaslikka chaqirib, Ukrainaga qurol-yaroq va o'q-dorilar yetkazib berish kerakligini, Rossiyaga qarshi sanksiyalarni esa kuchaytirish zarurligi haqida gapirdi. U o'z nutqi so'ngida Vakillar palatasi spikeri Nensi Pelosiga Bakhmutdagi harbiylar tomonidan berilgan Ukraina bayrog'ini topshirdi. We stand, we fight and we will win because we are united. Ukraine, America and the entire free world. Aytgancha, yaqinda Rossiya 3 kunda bosib olish niyatida Ukrainaga bostirib kirganiga 300 kundan oshdi. Kunuz bilan voqealar rivojini kuzatib boring.